Yaqinda yulduzlar dunyosida yangi guruh paydo bo'ldi. Ishtirokchilar omon qolish shousida saralashdan o'tishdi va endi ular Face guruhi. Va ulardan biri eng sevimli xonandamga aylandi. Nima bo'ldi? Zerikdingmi? Unda qo'shiqlarim bilan ko'nglingni ko'tarishim mumkin. Unda mani tinglang, go'zal muxlislarim. Qani ketdik. Voy, bu aqldan ozdiradi-ku. Men xuddi qayta tug'ilgan go'dakdekman. Tamom, sen ma'budsan. Yana o'sha Ace'mi? Joniga tegmadimi? Ular Face azizim. Menga bo'lsa u aydolga muxlislik qilishini kuzatish qiziq. Shaxsan meni bunday muxlislik qo'rqitadi. Kimlardir begona erkakka mahliyo bo'lmay, undan ko'ra yaxshiroq o'qisa bo'larmidi? Man Kinoshita Utagiman, yoshim 16 da. Man oila a'zolarimni gap so'zlariga qaramay, sevimli aydoliga muxlislik qiladigan oddiy maktab o'quvchisiman. Tamon bugun yana go'zal chehrasi bilan dunyoni qutqardi. Manimcha juda yaxshi. Ajoyib. Mani sevimli aydolim Tamon Fukuhara. U hali maktabda o'qiydi, ammo allaqachon Face guruhi a'zosi. Jozibali, qaynoq va o'ta kelishgan yigit. Va har qanday raqqos havas qiladigan darajada raqsga tushadi. Yaponiyadagi barcha qiz u bilan va uni ostida bo'lishni xohlaydi. Bunchalik jozibador bo'lish mumkin emas, uni qamoqqa oling. Men butun dunyoga tabassum hadya etmoqchiman. Men butun dunyoga tabassum hadya etmoqchiman. Tanlovda juda yoqimtoy bolacha bo'lganini, hozir esa juda ulg'aygan. Natijalar! O'zimni qo'lga olishim kerak. Chiptalar uchun juda qattiq kurash bo'ldi. Meni imkoniyatim 95 ga 1, juda ham kam. Mayli, mag'lubiyatga allaqachon qabul qilinganman. Voy! Men yutdim! Uzr so'rayman, Kinoshita. Nega? Dam olish kuni ham tinch qo'ymadim. Hechqisi yo'q. Tado appenditsit sabab kasalxonaga yotqizildi. Shu sabab uni mijozi bilan shug'ullanishingizni so'ramoqchi edim. Ha, yaxshilab harakat qilaman. Aydolim uchun ko'proq pul sarflay olaman. Uy xizmatkori sifatida qo'shimcha ish shart-sharoitlari juda zo'r. Hatto ketkim ham kelmayapti. Ammo qiziq joyi shundaki, mijoz mani tomonimni ismdoshi, u ham Tamon Fukuhara. Bu katta sir, mushukcha. Balki rostdan ham u bo'lsa-chi? Yo'q, bu yerdagi emas-ku. Adashmasam shu yer. Salom. Ishongim kelmayapti. U murdadek oqarib ketgan. Ammo bu yuzni men doim tanib olaman. U meni miyamga o'rnashib qolgan. Fukuhara-sama, chang yutgichingizni olsam maylimi? Ha. Bu axir. Aydolimni ko'rish uchun pul ishlamoqchi edim. Oqibatda uni uyiga kelib qoldimmi? Uzr so'rayman. Balki u ishda qo'pol, hayotda esa uyatchangdir. Mayli, chang yutgich qani? Yana bezuda qilganim uchun kechirasiz. Tozalash vositasi qayoqdaligini. Meni yosh farrosh haqida ogohlantirishmagandi. Yo'q, ish rejimimga ham o'rgana olmayapman. Endi nima qilaman? O yo'q, u meni noliyveradigan lapashing deb o'ylayotgandir va ichida azob chekib o'lishimni xohlayotgandir. Yo'q, men unchalik yovuz emasman. Tamom bo'ldim, obro'yim ham bir pul bo'ldi. U endi internetda ustimdan kuladi. Butun dunyo va meni muxlislarim endi yig'loqi va shiftir qanaqadir loq bola deb o'ylaydi. Kechasi begona kimsa pichoqlab ketadi va fonus tagida jon beraman. Bu hayot emas, faqat azob. Nima uchun bu dunyoga keldim o'zi? Balki men adashgandirman. Nahotki bu hamma sevadigan jozibali kelishgan Tamon bo'lsa? Yaqinda davomda birinchi konsert bo'ladi-ku. Hammasi asabdan bo'lgan bo'lsa kerak. Agar u shunchalik toliqib guruhni tark etsa-chi? Hammangizga kattakon rahmat. Unda men o'lib qolaman-ku. Bunga yo'l qo'ya olmayman. To'g'risini aytsam, men 2 yildan beri sizga muxlislik qilaman. Birinchi eshitganimda yo'q yoqtirib qolganman. Ishda bunday gaplar gapirish odobdan emas. Ammo indamay turolmayman. Tug'ilganingizdan juda xursandman. Qo'shiqchi bo'lganingizdan esa undan ham xursandman. Sizga katta rahmat. Kechirasan. A? Bu og'ir zarba bo'lsa kerak. Sevimli qo'shiqching aslida yaramas ekanligini bilish. Balki meni o'lib ketganing yaxshiroq deyotgandirsan. Shunchalik ham yaramas bo'lamanmi? Muxlisni aldaydigan. Man g'irt axlat odamman. Bu yolg'on. Qo'llab-quvvatlashingga arzimayman, kerak emas. Qalbaki ijodkorman. Nima? Qalbaki? Tamom. Sizni sevaman, yaxshi ko'raman, debyutingiz bilan tabriklayman. Kechirasiz, to'g'ri eshitdimmi? Siz hozir meni his-tuyg'ularimni yer osti qildingizmi? Qaysi qalbaki haqida gapiryapsiz? Nimalar qilyapsan? Tamom dunyodagi eng zo'r va jozibador yigit. U bizni jannatga eltuvchi yo'lboshchimiz. Qisqasi ma'budimiz. Boshingiz bilan bog'liq muammolar esa o'tkinchidir. Bu oddiy hol. Zero Tamon ilohiy zotdir. Yosh qizlarga yuborilgan ishq elchisi. U farishta. Xullas bittada uchtasi ham. Ortimdan qaytaring. Tamon ma'budimiz. Tamon ma'budimiz. Nima? Shoshma nima? Hayotda qanaqa ekanligingiz muhim emas. Barcha dushmanlarni yakson qilaman. Ochig'i hayronman. Bunday fe'l-atvoringiz bilan jozibador yigit rolini nega tanladingiz? Tushunarli. Ammo buni agentlik hal qiladi. Agentlikka qoyil. Aslida mani aydilim bor. Garchi bunga loyiq emasligimni bilsam-da, bu haqida gapirishni o'zi uyat. Baribirga butun dunyoga tabassum ulashgim keladi. Bir paytlar o'sha aydilim qilganidek. U ko'rsatuvdagim shunday degandi. Ammo hamma g'amgin va lapashang meni ko'rganida hech kim jilmaymaydi. Tushunarli. U balki o'zini shunday tutayotgandir, ammo soxta emas. Tamon samimiy. Aynan shu bois u odamlarga yoqadi. Siz chindan ham tamonsiz. O'zingizni soxta demang. Yodingdan chiqarma, sani asl shaxsiyating hech kimga kerak emas. Uni ichingga yashir, tushundingmi? Fukuhara-san. Men to'satdan mashhur bo'lib ketdim. Notanish odamlar men haqimda nimalarni gapirmaydi. Muxlislar qo'llab-quvvatlashiga qaramay, orzuimga erishishimga ishonmay qo'ydim. O'zingiz-chi, o'zini yomon ko'radigan latta kimga ham kerak-a? Qaniydi changalzorda yashirinib olsam yoki kimsasiz orolga qochib ketsam edi, beg'am va yolg'iz yashardim. Shoshmay, qani bu nimasi? Orzungiz haqida gapirayotgandingiz-ku. O'zingizga ishonmaguningizcha sizni qo'llab-quvvatlashga tayyorman. To'xlohara-sama. To'xlohara-sama? To'xlohara. U sahnadan ketishiga yo'l qo'ymayman. Eyes on you, we are Face. Hammaga salom, siz bilan Face. Men sevgi va ijobiylik targ'ibotchisi. Sizni ehtirosli maxluqingiz Fukuhara Tamon. Eng yosh bo'lsam-da ishonchliman. Guruhimiz shahzodasi Sakaguchi Ori. Quvnoq va yoqimtoy, hamma uchun farishta. Ishibashi Natsuki. Men esa onigirini yaxshi ko'raman. Ismim Tochibana Keito. Mana guruhimiz sardor deb hisoblayvering. Va nihoyat Kai. Bugun nihoyat biz kutganimizga erishdik. O'z fandomimizga nom o'ylab topdik. Va bu fan name. Shundoq. Hammangizga takliflaringiz uchun rahmat. To'g'risi o'zimiz bunday g'oyalarni topa olmasdik. Sizlar rostdan ham ajoyibsizlar. Qanday qilib bu mana bunga aylandi? Hech kimga aytmadingmi? Albatta yo'q. Eng ajablanarlisi muzlatgichingiz deyarli bo'sh ekanligi. Axlatda esa faqat fast food. Yaxshi ovqatlanmaysizmi? Bunaqa foydasizligim uchun kechir. Faqat axlat tashlashni bilaman xolos. Unday emas. Shunchaki hayron qolganman, bunday parhezni qayerdan kuch olasiz? Qayerdandir keladi-da, ammo uyda hatto qimirlay olmayman. Kelishganimizdek, endi men siz uchun ovqat tayyorlayman. Men uy taomlariga o'rganmaganman. Sevimli aydolim o'zini ochlik bilan qiynayapti. To'g'ri ovqatlanish ruhiy salomatlik garovidir. Tatib ko'ring. Qo'lqop va niqob kiyib tayyorladim. Xuddi restorandagidek. Tabiat xatosi. Men bor ekanman, suyukli tamonim och qolmaydi. Marhamat oling. Tamon. Ajoyib. Yuragimni zabt et. Nima? Xo'sh. Hammasini qoldirmay yesam maylimi? Bu yerda 16 yoshli Kinoshita Utagi yotibdi. O'lim sababi tomonni haddan ortiq jozibadorligi. To'qliqara. Voy, qo'rqib ketdim. Kim kimni qo'rqitdi o'zi? Masal bo'lmasa narigi dunyoga jo'nardim. Bunday o'zgarishdan oldin ogohlantirish kerak-ku. Kechir. Menimcha charchaganga o'xshayman. O'zgartirgichim ishdan chiqib qoldi-yu. Jin ursin, yuzim ham qattiq og'riyapti, mushaklarim qotib qoldi shekilli. To'qliqarasan, yaxshimisiz? To'qliqarasan. Muxlislar nazarida mukammal bo'lish qanchalik qiyinligini tasavvur qilyapman. Ammo u baribir harakat qilyapti. Chunki u hammaga tabassum ulashishni istaydi. Tushlikka spring roll tayyorlayman. Tamon. Odatdagidan ham ko'proq joziba taratyapsan. Qiziq, seni nima bilan boqishyapti ekan? Yaqinda konservalangan tuneslik bilan spring roll yegandim. Bu meni retseptim-ku. To'g'ri ovqatlanish odamning quvvatini oshiradi. 18 yoshli yigit uchun zo'r javob. Xo'p, Feyz, chiqishga tayyorlanishga ruxsat. Rahmat, rahmat. Kinoshita. Ha, nima bo'ldi? Menga fan klubi uchun uyda suratga tushishimni aytishdi, shunga. Tamonni uyda tushgan selfisi. Lekin kerakli kayfiyatga kira olmayapman. Nima qilsam ekan? Bu rasmlarni internet ko'rmasligi kerak. Qiyin. Zamon to'xtamaydigan fan servis mashinasi. U muxlislarni barcha istaklarini bajarishga intiladi. Ular esa ba'zan haddan oshib ketishadi. Lekin bizning ma'budimiz mehribon, hamma narsaga rozi bo'ladi. Tamom. Demak, seni yuragingni nishonga olaman. Qani tayyor tur. Ajoyib. Naqadar zo'r! Sen ishdasan, tentak! Kattakon rahmat. Seni sharofating bilan suratga tushib ko'nglim aynimadi. O'zingizni nega bunchalik yoqtirmaysiz? Go'zalligingiz bilan tabiat qonunlarini buzayotganingizdan tashqari. Selfi olishimni o'zidan ko'nglim ayniydi. Gap faqat yuzimda emas. U hammasidan muhim. U hammasidan muhim? Agentlik joylashtirishi bilan like bosaman. Yoningda suratga tushganim uchun joningga tegmadimmi? Aslo yo'q. Hech narsada kelishmas ekanligimizda tuxli qarasama. Boshqalarning fikri qiziq emas. Men uchun Tamon eng zo'ri. Uni haqoratlashga hech kimga yo'l qo'ymayman. Issiqligida ovqatlanib oling. Men esa bugungi siz bilan xayrlashaman. Shoshma, Kinoshita. Ha? Domga bir amallab turaman deb o'ylayman. Yordaming uchun kattakon rahmat. San tufayli o'zimga bo'lgan ishonchim axlatdan chiqindigacha ko'tarildi. Kim chiqindi bo'ldi hali? Tamon millat xazinasi. Qo'ysangizchi, men shunchaki o'z vazifamni bajardim, buni maqtaydigan joyi yo'q. Yo'q, unda emas. Idol bo'lish ham ish. Lekin meni muxlislar doim maqtaydi. Va bu menga judayam yoqadi. Kechirasan. Yana qanaqadir bema'nilikni gapiryapman. Yo'q. Bu so'zlarni Tamondan emas, To'xli Xarasamadan eshitganimdan ko'zimga yosh keldi. Demak, meni bekorga qo'ymabsan-de. Nima? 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 Kechirasan, qanchalik jirkanchligimni tasavvur qilyapman. Yo'q! Iltimos, yuzingizni yashirmang. Yo'q, undoq qilma. Men dahshatliman. Qanday noqulay tabassum. Yoqimtoy. Ha? Uy xizmatkori? Haqiqiy muxlislar bundoq qilishmaydi. Kechirasiz. Hamon, hatto uyda ham o'zingni zarracha bo'lsa obro'yingni saqlab turishing kerak. Iltimos, kechirasiz. Nimalar qilib qo'ydim o'zi? Istaklarimga bo'ysunib millat xazinasini ustiga chiqib oldim. Ahmoq. Tamon-kun. Men axir Tug'luharani muxlisi emasman-ku. Men Tamonni sevaman. Tamon, Tamon. La'nati. Boshim baloga qoldi. Voy, bu qanday fojia? Stalker ayol Aydolga tashlanibdi, uyiga kirib quchoqlamoqchi bo'pti. Ah, bu Aydollarni orzu qiladigan sho'rlik muxlislar. Dahshat. Shu to'g'rimi? O'zidan o'zi birovni uyiga kiradimi axir? Ha. Haddan tashqari darajadagi bezbetlik. Dahshat. Ha, xuddi shunday. Qizlar qaranglar, jurnalda Tamonni posterlari bor ekan. Qancha ko'p tanasi ko'rinsa, shuncha ko'p baxt. Zo'r-ku. Tamon-kun, o'z inida zombiga aylanadigan Tamon-kun. Nima bo'ldi o'taga? Rasmni ko'rib mazang qochdimi? Go'zallik dahshatli qirol. Nega? Uni xayolimdan chiqarib tashlay olmayapman. Tuyg'ularim yanada kuchayib ketsa-chi? Birdan uni yana yerga yotqizib olsam-chi? Oh, Kinoshita bo'lsa kerak. Assalomu alaykum, men To'daman. Nihoyat tuzalib chiqdim, endi yana uyingizni tartibiga javob beraman. Yoshroqlarni ma'qul ko'rsangiz kerak-a? Sho'x ekansiz u, mayli uyingizni tartibga keltiraman. To'da vaqtida tuzalibdi-da. Men esa yana oddiy muxlisaga aylanaman. Eyes on you. We are Face. Doma sahnasi zo'r. Shundoqmi, Ori? Soy tomon. Noto'g'ri tomonga qarayapsan. Bizni malikalarimiz soni chaqirishyapti. Topdim. Bu adolatdan emas, men hammadan oldin boshlayapsizlar. Men ham sizlar bilan. Ha. Yey! Rintaro, yurakka ko'rsat. Rahmat! Haliyam bu tushmasligiga ishongim kelmayapti. Keyto! Konsertimizga kelganingiz uchun katta rahmat. Aziz Rais, keyingi qo'shiq konsertining birinchi qismini yakunlaydi. Har biringizni quchoqlab qolaman. Xo'sh, hamma tayyormi? Yo'qni quchoqla! Hozir o'lib qolaman. Face avlodimizni timsoli bo'ladi. Ular super yulduzlar. Muxlislar Sayyoralar halqasiga o'xshaydi. Orbita bo'ylab aylanayotgan chang xolos. Va bu biz bo'lishimiz kerak bo'lgan masofa. Uni sayyorasi bilan to'qnashadigan meteor bo'lishga haqqim yo'q. Samon-kun, sen eng zo'risan! 今一つにきらめいて燃えるスーパーノヴァ。 Xayr. To'xlahara-san. Ichimlik olib qaytaman. Jin ursin. Juda ajoyib, ammo judayam g'amgin. Nima? Tushunmadim. Nega bu ajoyib inson mana oldimda turibdi? Shoshmang-chi. Bu yerda nimalar qilyapsiz? Seni olomon orasida ko'rib qoldim, Kinoshita. Nima? Shuncha muxlisa orasidanmi? Man butun dunyoga tabassum ulashmoqchiman, sen esa yig'layapsan. Yoki bu sen kelmay qo'yganing bilan bog'liqmi? Aytib ber. Har bir muxlis siz haqingizda hamma narsani bilishi istaydi, tamom. Jumladan men ham. Shuning uchun sizdan uzoqroqda turishim kerak. Men tufayli boshingga muammo tushsa-chi? Bu meni shaxsiy muammoyim bo'ladi. Shuning uchun hech qachon unaqa dema. Menga seni qo'llab-quvvatlashing kerak. Sensiz men hech narsaga qodir emasman. Men unga yo'q deya olmayman. Mayli. Yuzim og'riyapti. Hozir uy rejimiga o'tib bo'lmaydi. Konsert hali tugamadi, orqaga yuguring. Xo'p. Men juda uyalganman. Sizni qo'llab-quvvatlayman. Men ashaddiy muxlisa bo'lishga qaror qildim. Hurmat ila Utagi. Hammasi endi boshlanyapti. Tonggacha endi uxlamaysizlar. Navbatdagi qo'shig'imiz esa Sweet Magic. A Studio tomonidan o'zbek tiliga o'girildi. I am 君の S ダリ自信ならかなりあり僕だけに聞かせてよ Call my name じれったいなモテる君 I'm not okay But I'm sorry 負ける気がしないこっち見て I see you smile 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 一人地面にして Crush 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 特別な関係 Dance dance 二人の世界 No stop 首完璧なサイサイサイの方も裏で浴びサイサイサイも全部見せるよさあ僕の手を取って Let's roll Sweet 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 magic。